muhit ishqoriy bo'ladi atsitat kislota kuchsiz kislota natriy gidroksid kuchli asos demak natijada ishqoriy muhitli eritma hosil bo'ladi agar ushbu gidrolizni kuchaytirmoqchi bo'lsak biz kislotali muhitli modda qo'shishimiz kerak birinchisi natriy gidroksidi qo'shish to'g'ri kelmaydi natriy gidroksid bu ishqoriy muhit mana bu natriy gidroksid konsentratsiyasini oshiradi natijada hosil bo'layotgan modda konsentratsiyasi oshsa reaksiya teskariga qarab ketadi ya'ni bu gidroliz teskariga ketadi natijada gidroliz susayadi kuchaymaydi o'sha uchun natriy gidroksid qo'shish xato eritmani qizdirish kizdırış. eritmani qizdirishimiz suvni dissotsiyalanishini oshiradi va moddani erishini ham yaxshilaydi natijada suvni vodorod va gidroksid ionlari ko'paygandan keyin gidroliz ham oshadi demak eritmani qizdirish har doim gidrolizni kuchaytiradi ikkini olamiz to'g'ri hash xlor qo'shish hash xlor bu kislota kislotali muhit eritmada eriganda demak kislotali muhitni hosil qiladi demak kislota qo'shsak vodorod ani vodorod kationlari natriy gidroksiddagi o'sha oh anionlarini neytrallaydi natijada gidroliz kuchayadi uchni olamiz to'rtinchisi eritmani sovutish eritmani sovutish bu qizdirishga teskari bo'lgan jarayon ya'ni gidrolizni kamaytiradi eritmani sovutish o'shaning uchun to'g'ri variant bu yerda ikki va uch bo'lyapti s javobni olishimiz kerak ikki va uch